Sizni bo'g'imlarda qiynayotgan muammolardan osteoxondroz, грыжа, artrit, poliartrit, artroz kasalliklari qiynab yubordimi? Unda biz sizlarga Суставный Doktor kompleks mahsulotini tavsiya qilamiz. Doktor Ali kompaniyasidan aziz xalqimiz uchun Ramazon aksiyasi. Суставный Doktor kompleks mahsulotini 2 dona xarid qilish orqali siz quyidagi sovg'alarga ega bo'lasiz. Bular salomatlik to'plami, Doktor Ali shifobaxsh choylari, Alibobo eliksiri va qiymati 500 ming so'mlik Doktor Ali klinikasidan vaucherga ega bo'lasiz. Bunday manfaatli va foydali aksiyadan unumli foydalaning. Buyurtma berish uchun quyidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Boysariyev Abdunazar xonadonining oilasidamiz. Har kuni Surxondaryo, o'zi yashash joyimiz Surxondaryo viloyatining Denov tumanidanmiz. Har kuni Ishonch televideniyasini ko'rib, Doktor Ali reklamasini ko'ramiz. Ko'rib, u yerda bo'ladigan hamma hodisalarni ko'rdik, tuzalib ketadigan odamlarni ko'rdik. Biz ham oldin Doktor Alini ichganmiz, lekin ozgina ozgina ichib, unchalik natijasini bilmagandik. Hozir esa televizorda ko'rib turib, hammaning tuzalib ketayotganini bildik. Shuning uchun Qo'qonga keldik. Kerakli hamma narsasini oldik. Chunki xo'jayinim 2018-yildan beri insul olib, insullariga shifo topolmayotgandik. Shu Doktor Alidan oldindan ichib shifo topdik. Shuning uchun qayta keldik va yana narsalardan olib qaytyapmiz. Hammalaringizni dardlaringizga shifo bersin. Sizlar ham kelib Doktor Ali ichingizlar.